Assalomu alaykum, Akuka kanalining barcha obunachilari, barchalarga yaxshi kayfiyat va omad tilagan holda yana sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldik. Bugun dushanba tongidan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz va avtomashinalar, pulli yutuqlar bugun o'z egalarini qo'llariga tushadi va birinchi bo'lib 56 tur Grand Prix'larimiz 10,000 dollar, ya'ni Andijon viloyati Sharxon tumanidan boshlavasak. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? Sizlarmi? Opajon, yaxshimisiz? Yutuqlar qulluq bo'lsin. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat, xudoga shukr. O'yinimizda kim ishtirok etgan? Assalomu alaykum, hurmatli Akuka kanalini o'ynaydigan hamma musofirdagilarimiz, hammalaring tanjonlaring sog' bo'lsin. Turmush o'rtog'im 56 turda o'ynadi. Alhamdulillah, xudoga shukr. 10,000 dollar yutuq sohibiga ega bo'ldi. O'zi hozir musofir yurtda, shuning uchun biz keldik. Hammaga rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Abdurasul aka, avvalo sizga rahmat. Qo'llaringiz hech qachon charchamasin. Hamisha yutuqlarni yutib olishlik nasib qilsin hamma musofirdagilarga. Hammalaringa katta-katta yutuqlar nasib qilsin. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Mana shunaqa yutuqlarni bersa charchamanglar. Sizlarga omad. Ilohim hammaga g'oyibadan yetkizsin. G'oyibadan yetkizsin. Ma'ribjon, Sulaymonov Ma'ribjon. Yo'qda, remont qiladi. Karabil kemalarni remont qilishadi. Telefon qildimi shunaqa? Ha, yutib oldim deb telefon qildi. Bir kun oldin telefon qilib to'y qilishimiz kerak. Qanaqa qilamiz ekan dedi. Ertasi kuni ertalab telefon qilib g'oyibadan yetkizdi dedi. Shunaqa xursand bo'ldi, ilohim. Boshiga ham yam tanjon sog' bo'lsin. Topgan tutganiga Alloh baraka bersin. Martabalar hamisha ulug' bo'lsin. Hammaga Allohim g'oyibadan yetkizsin. Allohim musofirdagilar tashagan pullaringa rozi bo'linglar. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Hammalaringa bizdan ham ko'p yutuqlarga ega bo'linglar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Juda ham chiroyli tilaklar bo'ldi opajon. Ilohim, akamiz juda ham yaxshi niyat qilgan ekan. Mana to'y boshlab qo'ygan ekan. Allohim beraman desa, mana ko'rib turibsizlar aziz obunachilar, hech gap emas. To'ylarga buyuribdi shu pullar opajon. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuninglarga nasib bo'lsin. Mana qilib ishlab kelinglar. Rahmat, salomat bo'ling. Baxtli bo'lishsin kelin-kuyovlar ham. Keyingi pulli yutug'imiz ham 10,000 dollar bo'lib, Andijon viloyati, bu ham Asaka tumaniga ekan. Assalomu alaykum tog'ajon, yaxshimisiz? Yaxshi kelvoldinglarmi? Rahmat. Tog'ajon, qulluq bo'lsin yutuqlar. Sizlarga ham bo'lsin. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim Zokir Muhriddin degan o'g'limiz. Bu yerda ish qurilish ishlari bilan shug'ullanadigan bola. Omadini berib, mana sizlardan qilardan dollarlar jo'natib, ishlab lotereyalarda qanday desam bo'ladi? Sizlarga lotereyalarga omad bersin. Shu kompaniyalar doim rivojlanib yursin. O'g'illarga sab nima desa bo'ladi? Hammaga nasib qilsin. Omad bersin. Bunday yana nima deyishim kerak? Rahmat tog'ajon tilaklar uchun. Xo'p, akamizni dadalari kelibdi Asaka tumanidan. Tog'ajon 10,000 dollar. Rahmat sizlarga. Qulluq bo'lsin, yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Xo'p, keyingi pulli yutug'imiz. Sizmi? Yaxshimisiz aka? Yaxshi kelvoldinglarmi? Qulluq bo'lsin yutuqlar. Xo'p, Qashqadaryoda qayerdansizlar? Qashqadaryoning Yakkabog' tumani Uxum qishlog'idanman. O'yinimizda kim ishtirok etgan? Amakivachcham Jamshid ishtirok etgan. 58-chi tur 2383 raqamiga 10,000 dollar pul yutug'i chiqibdi. Telefon qildimi borib? Telefon qildi. Ishonch bo'ldimi? Ishonch bo'ldi albatta. Rahmat hammaga. Sizlarga ham omad tilaymiz. Barcha o'ynayotganlarga ham omad tilaymiz. Ilohim ishlariga rivoj bersin. Sog'lik, salomatlik tilaymiz. Rahmat tilaklar uchun. 10,000 dollar pul yutug'i Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga nasib qilgan ekan. Akamizni qarindoshlari kelibdi. Men qo'llariga topshiryapman 10,000 dollar. Akajon, qulluq bo'lsin. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Doimo yaxshi kuninglarga ishlatinglar. Qulluq bo'lsin yutuqlar. Xo'p, Jalaquduqda qayerdansiz? Jalaquduqda Qotortor. Jalaquduqqa juda ham ko'p prizlar chiqyapti. Xabaringlar bo'lsa. Akamiz Rossiyada turib yutib oldi. Akangiz ismlari kim? Tohirjon. Tohir akamiz, aha. Telefon qildimi? Telefon qilib aytdi. Ha. Yutib oldi. Xursandmisizlar? Xursandmiz, rahmat. Xo'p, akamiz ozgina gapga yo'roq ekan. Aziz obunachilar, tashagan pulinglarga hammalar rozi bo'lasizlar. Men Jalaquduq tumaniga akamizni kimni bilasiz? Ukasi kelibdi, 10,000 dollar sohibi bo'libdi, topshiryapman. Qulluq bo'lsin, yaxshi kuningizga nasib qilsin.
Maza qilib ishlatinglar, sog'-salomat, yaxshi yetib olinglar. Xo'p, keyingisi avtomashinalarga. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, bugungi navbat pulli yutuqlar va bir-biridan chiroyli bo'lgan inovatsiyalarga navbat kelgan ekan va birinchi avtomashinamizdan boshlasak, ko'rib turibsizlar, oppoqini juda ham chiroyli rangda Hyundai Sonata avtomashinasi qani bu safar qayerga nasib qilgan ekan. Egalari kim? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qulluq bo'lsin yutuqlar. Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar? Jala hududidan. Sizlar ham Jala hududidanmi? Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? Ukam Rossiyada ishtirok etdi. Biz o'zimiz ko'rib, qiziqib, biz mahalladan ham ikkita odamlar. Albatta, Jala quduqqa juda ham ko'p prizlar topshiryapti. Mana shulardan keyin motivatsiya olib, Xudo xolasa deb Allohga tavakkal qilib o'ynadik. Ukangiz ismlari kim? Hosilbek. Xo'p, bu nechinchi turda yutyapti? 60-chi yubileyni. 60-chi yubileyni tur. Aha, telefon qildim, mashina yutib oldim deb. Mana shu kuni biz o'zimiz o'yinni ko'rib o'tirdik. Ha, demak, xabaringlar bor. Xudo xolasa, mana aka-uka shou nomeradin. Albatta. Ishtirokchilar hammasiga omad tilaymiz. Yutmaganlar yutsin. Hammaga omad. Mashinalar qulub bo'lsin. Xo'p, Hyundai Sonata avtomashinasi Jalaquduq tumaniga nasib qildi. Hosilbek akamiz yutib opti va akalarimsiz, ukalarimsiz, akalari avtomashinani olish uchun biz bilan ko'rishdi va yutuqlarini o'z qo'llariga topshiryapman. Qulub bo'lsin. Sonata avtomashinasi. Doim yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Mazza qilib haydab yuringlar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham ko'rib turibsizlar, aziz obunachilar, juda ham chiroyli qop-qora rangda bo'lib, bu ham Hyundai Sonata avtomashinasi. Xo'p, egalari kim? Sizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelvaldinglarmi? Sizlar qayerdansizlar? Qo'rg'ontepa. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa. Ha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? Bolalarimiz ishtirok. Ayolingizmi? Aha, Moskvadami hozir? Keyinmi? Aha, siz o'zingiz kelsiz, keling. Yaxshimisiz, qulluq bo'lsin. Nimaga u yoqqa borib oldingiz? Xo'jayinim, dadam. Aha. Xo'p, tog'ajon, siz ham birga kelganmisiz bular bilan? Keling, kelaoling tog'ajon, qulluq bo'lsin yutuqlar. Yaxshimisiz? Maza qilib yaxshilik kunlarga haydab yuringlar. Tog'ajon, uzr, men naryodi mashinasi deb o'ylabman. Ming bora uzr. Xo'p, tog'ajon, xursandmisiz? Xursandmiz. Doim xursandchilikka yetsin. Qizim ishtirok etgan ekan. Shu tuman telefon. Shu. Xo'p, opajon, endi siz bilan gaplashamiz ekan. Qachondan beri Moskvada siz nima ish qilardingiz u yerda? 10 oy bo'ldi. Shu, borka ishda ishlasdik. 3-chi marta o'ynadim. Ismingiz kim opajon? Baxtigul. Baxtigul opa, ha, albatta. Ko'p cheklarni ochganda ayollar ham o'ynayotgan deymiz, bilasiz, qiziqib, rosa o'ynagan. Kim tavsiya qilgan opajon bu o'yinni sizga? Xo'jayinim tavsiya qilgan. O'tgan yildan beri o'ynardingiz. Qoyil. 2 yildan beri o'ynasizmi? Malades, opajon, sizga nasib qilgan ekan avtomashinamiz. Endi obunachilarga tilaklarni yetkazib qo'ysak, avtomashinangizni o'z qo'llaringizga bersak, opajon. O'ynanglar, yutinglar. Ishonchli o'yin ekan. Avvalambor shu o'yinni boshqarayotgan atraslarga, hamma-hammasiga, ishchilarga omad, undan ham katta yutuqlarni qo'yishsin iloyim. Odamlar yutishsin, bizga o'xshaganlarni og'irini yengil qilgani uchun rahmat kattakon. Ana bolalarimiz bag'riga kelmoqdik. Ilohim, albatta opajon, musafir yurtda ham yurish oson emas. Endi maza qilib shu avtomashinada, xo'p, oilaviy maza qilib u joylarga borib, dadajoningizni oldilariga o'tkizib, haydab yurishlikni nasib qilsin. Xo'p, Hyundai Sonata avtomashinasi qop-qora rangda, opajon o'zi yutgan ekan, Baxtigul opa. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar, tog'ajon, yutuqlar qulluq bo'lsin. Xo'p, keyingi avtomashinamiz. Assalomu alaykum. Tog'ajon, yaxshimisiz? Yaxshi kelvaldinglarmi sizlarda qiynalmasdan? Sizlar qayerdansizlar, tog'ajon? Men Andijon. Obras, Kuzbasan rayon, Chortoli, Xorazm. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim yutib oldi. Otamga podarka qilaman deb niyatiga yetdi. Mana biz juda ham yaxshi niyat qilgan ekan. Rahmat, obunachilarga. Biletlarga rozi bo'lsin hammasi. Endi Alloh bizga buyurgan ekan mana o'g'limga. Yutib oldi. 2 yildan beri buni nima qilib? Biz o'yinimizda ishtirok etib yurasiz. Demak, xabaringiz bor. Ha, xabarimiz bor.
seni yutib oldim, aka, sizga podarka qilaman. Niyat qilib ketdim. Molodets, juda ham yaxshi niyat. Rozi bo'linglar. Bellem qilmanglar. Sizlarga omad tilaymiz. Sizlarga ham Alloh chiroyli yutuqlarni tilab qolamiz. Ishlaringizga rivoj bersin. Ko'rib turibsizlar, aziz obunachilar, juda ham chiroyli avtomashina, 5055 avtomashinasi Andijon viloyati Izboskan tumaniga nasib qilgan ekan. Akamiz juda ham yaxshi niyat qilib, otamga podarka qilaman degan ekan. Mana tog'ajon, o'z qo'llaringiz bilan oling. Qulluq bo'lsin, yaxshi kunlaringizga nasib qilsin. Tog'ajon, maza qilib haydab yuringlar. Sizni ham tog'ajon, yoshingiz katta ekan, issiqda ko'p ishlab turmaymiz. Mashinalar qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Buni egalari yo'lda endirgina gaplashgandik aziz obunachilar, kuzatib tursanglar albatta kelishi bilanoq yutuqlarni o'z qo'llariga beramiz. Va ko'rib turibsizlar, oppoqqina Tracker avtomashinasi bu safar qayerga nasib qilgan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xolajon, yaxshimisizlar? Yaxshi kelib oldinglarmi? Hop, o'yinimizda kim ishtirok etgan? Ukam, Xolbek Davronbek. Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar o'zi, Xolajon? Hozir Jalaquddindan. Jon Jalaquddin, u ukamiz Jizzaxda yashaydi. Aha. Ular Rossiyada ishlayapti hozir. Shunga bizni mavpobizga borib qo'yamiz deb keldik. Albatta, juda ham yaxshi. Yutuqlar qulluq bo'lsin. Xo'p, nechinchi turda o'ynab yutgan? 60-chi. 60-chi tur g'alani prizlarimizdan ko'rib turibsizlar, oppoqqina Tracker avtomashinasi. Xo'p, endi Jizzaxga nasib qilgan ekan, nima ham deymiz o'zingizlar, bu yerda Jizzax viloyatiga nasib qildi. Qarindoshlari kelibdi, juda ham bular xursand. Xo'p, telefon qildimi tog'ajon, mashina yutib oldi. Kechada qildi. Hozir yutib oldik deb. Bosa suyunib ishlashyapti bolalarini tashlashib. Rahmat sizlarga ham, xudoim bunaqa qancha odamga savob bo'lyapti endi. Xudoim ish qilib, sizlarni ham shu boshlagan ishinglar bar davom bo'lsin. Xudoim ko'p odamlarga yordaminglar tegyapti. Rahmat, hammalarga rahmat. Ha. Tanjaninglar sog' bo'lsin. Rahmat. Xudoga shukr. 60-chi tur bilan prizlarimiz oppoqqina Tracker avtomashinasini topshiryapman, xolajon. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizga nasib qilsin. Rahmat sizlarga ham, ming rahmat. Sog' salomat yaxshi yetib olinglar, yutuqlar muborak bo'lsin. Rahmat. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, albatta kimgadir yordamimiz tegayotganidan biz bundan juda ham xursandmiz. Bular ham juda ham xursand. Avtomashinalarni o'z egalariga topshirdik. Bir dona avtomashinamizni egalari yo'lda ekan. Bizni kuzatishda davom eting. Kelishi bilanoq yutuqlarini o'z qo'llariga topshiramiz. Sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldi. Barchaga birdek omad. Yutuqlar qulluq bo'lsin, tog'ajon. Aziz obunachilar, barchaga birdek omad tilagan holda yana sizlar bilan Akuka komandasi. Biz endigina aytib o'tgandik, ikki dona avtomashinani egalari yo'lda deb va Volkswagen avtomashinasini egalari yetib keldi va ular bilan tanishib yutuqlarini o'z qo'llariga beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar tog'ajon? Qulluq bo'lsin mashinalar. Qulluq, rahmat sizlarga. Sizlarni qiynamay yaxshi kelib oldinglarmi? Qayerdan keldinglar tog'ajon? Sharxondan keldik. Andijon viloyati Sharxon tumani. Aha. O'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim. Aha, ismlari kim? Abrorbek. Rossiyada ishlaydi, men Yekaterinburgda 12 yildan beri. Ha, shuni yutib olgan ekan, bizni olib kelinglar degandi, keldik. Chaqiring endi tog'ajon kelsin. Ha, keladi, o'zi kelyapti. Ketganiga. Xo'p, yutuqlar bilan tabriklaymiz avvalambor. Telefon qildimi, mashina yutib oldim deb. Xabaringiz bormi sizga? Bor, bor. Ketganidan. Bor, bir 3-4 kun bo'ldi-da, o'yin bo'ldi. Sizga surpriz qildi. Malades, xolajon, qulluq bo'lsin yutuqlar. Qanday taassurotlar bo'ldi, xolajon? Вообще söz bilan ta'riflash qiyin, yig'lab yuboraman. Ilohim, xolajon, xursandchilik ko'z yoshlari. Doim yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Oldilarini to'ldirib, maza qilib haydab yuringlar. Avtomashinamiz juda ham chiroyli avtomashina. Yoqdimi tog'ajon? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Aha. Bular menimcha pulini olmoqchi bo'lgan. Hozir tog'ajon mashinani ko'rib, avtomashinamizni juda ham yoqtirib qoldi va avtomashina o'z egalarini topdi va men topshiryapman kalitlarini. Akamizni dadasi va onasi kelibdi. Chiroyli bitta surpriz qilgan ekan. Volkswagen avtomashinasini topshiryapman. Qulluq bo'lsin, tog'ajon. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Sizlarga ham bo'lsin. Rahmat. Sizlarga ham tanjoninglar sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Mashina nimani nimalariga
xodimlariga, ishchilariga, hammalariga katta rahmat. Sizlarga sog'-salomat bo'linglar, omadlar bersin. Rahmat. Hamma yutsin bizga o'xshab. Bolalari surpriz qilsin o'g'illari. Albatta, aytganingiz kelsin. Juda chiroyli tilaklar bo'lsin. Omadlar bersin sizlarga. Maza qilib tog'ajon mashinalarni endi oldilarini to'ldirib haydab yurasizlar. Qullu bo'lsin mashinalar. Qullu, qullu rahmat sizlarga ham bo'lsin. Hammaga bo'lsin. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, avtomashina o'z egasini topdi va 2 dona yana avtomashinamiz bor. Ularni ham egalari yo'lda kelishi bilanoq yutuqlarini o'z qo'llariga beramiz. Qulluq bo'lsin mashinalar, xolajon. Assalomu alaykum aziz obunachilar, barchalarga yaxshi kayfiyat va omad tilagan holda biz endigina 60-chi tur glavniy prizlarimiz, ya'ni inomarkalarni o'z egalariga topshirgan edik va ko'rib turibsizlar, bular ozgina uzoqroqdan yetib keldi. Bu avtomashinamiz Qoraqalpog'istonga nasib qilgan ekan. Bular hozir bizning Andijon shahrimizga yetib keldi va ular bilan tanishib, yutuqlarini bayramona o'z qo'llariga bersak. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar xolajon? Yaxshi kelvaldinglarmi? Mashinalar qulluq bo'lsin. Xo'p, Qoraqalpog'istonni qayeridansiz? Qoraqalpog'iston 50 kala tumanidan. 50 kaladan. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? Balam, o'g'lim. O'g'lingiz ismlari kim? Quvonchbek. Quvonchbek akamiz. Aha, telefon qildimi, mashina yutib oldim? Ha, telefon qildi. Kecha yetib edik. Mashina yutdim dedi, quvondik hammamiz. Xursandmisizlar xolajon? Xursand bo'ldik. Shu hamma o'yining rasta kamakan, hamma O'zbekiston xalqiga alangali salom. Ellik qala tuman Kalin kolxozining uyda qolgan qizlarim, kelin aqtiqlarim, apakalarim hammasiga salom aytaman. Hamman o'ynanglar, yutinglar. Shu o'yinni, akuka o'yinni tashkil qilgan tashkilotchilar hammangizga rahmat. O'yinda ishtirok etgan bolalarimizga ham hammasiga rahmat. Rozi bo'linglar. Sizlarga omad, yutuqlar yetirversin Xudoim. Hamma yutiversin, rostakam o'yin ekan. Quvontiq. Siz kim bo'lasiz? Men akasi bo'laman. Tog'asi. Tog'asi. Qanday taassurotlar bo'ldi endi biz o'yinimizga nisbatan? Juda yaxshi, a'lo darajada. O'yinchi esnarkan, hammaga omad tilaymiz. Hamma-hammalarga katta rahmat. Sizlarning ham topganlaringiz to'ylarga, yaxshi kunlarga bo'lsin. Hamma sizning ham omadlaringiz chopib yursin. Shunday O'zbekiston xalqining ballarini safarda yurgan bolalarni xursand qilib yuravering. Hamma vaqt ishlaringizga ravoch. Shu chiqqanlarim bor, bila o'tirishgan ayollar hammasiga da salom. Ularning ham bolalarining yutishini tilayman. Apakalarimning ham bolalari yutsin. Hamma-hammaga omad. O'nchi urg'at xalqining hammasiga rahmat. Salomlar bo'lsin. Omad tilab qolaman hammasiga. Yutuqlar quluq bo'lsin. Avtomashinamiz yoqdimi? Yoqdi. Juda ham chiroyli o'zi yoqadigan avtomashina. Xo'p, 60-chi tur glavniy prizlarimiz Qoraqalpog'istonga nasib qilgan ekan. Kalitlarini topshiryapman. Akamizni onalari ekan. Xolajon, qo'llaringiz bilan oling. Tabriklayman. Yaxshi kuningizga nasib qilsin. Doimo xursandchilikka yetkizsin. Maza qilib haydab yuringlar. Hamma vaqt ishlaringizda ravoch. Hamma vaqt joningizlar sog' bo'lsin. Bolalarimizni xursand qilib yuravering. Hamma bolalarimizga omad. Hammasi yutaversinlar. Chinakam o'yin. O'ynanglar, yutinglar. Ixlos bilan o'ynasangiz yetadi ekansizlar. Albatta. Chiroyli tilaklar uchun rahmat. Maza qilib haydab yuringlar. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, shunday chiroyli avtomashinamiz Qoraqalpog'istonga nasib qilgan ekan. Men egalariga mashinani topshirdim. Qulluq bo'lsin yana bir bor. Yaxshi kuningizga nasib qilsin. Hammaga birdek omad tilagan holda sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldi. Bizning bolalarni xursand qilib yuravering. Safardagi bolalarimizning joni aman bo'lsin. Hamma vaqtlar yutuqlari ega bo'lsinlar. Rahmat hammangizga. Aytganingiz kelsin, mashinalar quluq bo'lsin.